Xo'p, bugungi mavzu wits heyte haqida undan keyin yana outline yana bir tekst degan mavzularimiz bor ko'ramiz qayergacha o'tamiz chunki bu yerdagi holatda hozir qabul qiladigan darajasigacha o'tamiz Xo'p, wits bilan hate oldin wits degan heytni ham ko'rganmiz lekin aslida ishlatilishi use case'lari qanaqa bo'ladi ya'ni et x o'qi bo'ylab kengligi height uh, y o'qi bo'ylab kengligiga aytiladi endi bizda bitta kontent bo'lsinda wi emas uh, div aytaylik main deb qo'yaman ixtiyoriycha nom qo'ysa bo'ladi -de. lorem default bizga de o'ntami so'z chiqarib bersa kerak yigirmatami xullas mana shu bor buni go like ugol mana bu tekst Xo'p, endi uh, bu yerda border qo'yib qo'yaman qayerdan qayergacha ma'lumotlarni chiqarib berayotganligini ko'rib turish uchun border 1 piksel solid masalan red deb qo'ysam mana shu bizdagi nimani chegarasi ya'ni div ekrandagi to'liq joyi qabul qiladi. oladi ekranda qancha bo'sh joy bo'ladigan bo'lsa to'liq hammasini qabul qiladi. endi Uh, to'g'ri masalan oddiygina ga qiymat beradigan bo'lsak o'tgan darsda ham ko'rdik qiymatlari pixel foiz im arim degan qo'shimchalarni qabul qiladi hozircha faqat pikselni o'rgangadik ikki yuz piksel deydigan bo'lsak bizga ikki yuz pikseldagi ma'lumotnarni beradi ya'ni piksel nima edi kompyuterni ha reouton to'g'rimi bir ming to'qqiz yuz yigirma piksel bitta kompyuterimizda to'liq ekrandagi nuqtalar soni endi bizda ikki yuz pixel deganimiz ikki yuzta e nuqta degani buni yana kengaytirishimiz mumkin masalan 400 yuz piksel deydigan bo'lsak to'rt yuzta nuqta degani ho'p biz to'g'ri ko'ryapmiz oddiygina bu yerda katta kichikka chiqarib beryapti lekin bu biz o'ylaganchalik sodda narsa emas proyektni planshetga telefonga hammasiga moslashishimiz uchun biz wini to'g'ri ishlata bilishimiz kerak chunki width foiz qabul qilganda boshqacha ta'sir qiladi ya'ni hozir bu narsani ko'ramiz aytaylik bizda width kattaroq qiymat beraylikda sakkiz yuz piksel deydigan bo'lsak ekranni mana buncha qismini olgan endi ekranni biroz kichkinaytirmoqchi bo'ladigan bo'lsak mana bu yerda scroll paydo bo'lib qoldi ko'radigan siz bu degani taxminan tasavvur qilaylik mana shu narsani mana bu yerda Xo'p, buni o'zgartirsa bo'lsa kerak surface o'zgartiradigan bo'lsak mana bu yerda 800 pikseldan 912 bo'lgani uchun bo'sh joy ta'sir qilmayapti lekin mana bunga o'zgartiradigan bo'lsak xullas tasavvur qilinglar qaysidir qurilma bu samsung telefonlari samsung telefonlariga bu narsa şey kelganida mos kelmaydi to'g'ri ko'rsatmaydi ya'ni biz shunaqangi programma qilishimiz kerakki bu programma ham telefonda ham planshetda kompyuterda desktoplarda hammasida to'g'ri ko'rsatish kerak biz asl holatida qanaqa ko'rib turgan bo'lsak xuddi mana shu ko'rinishda ko'rsatish kerak endi bu narsani ishlatish ishlatayotgan vaqtimizda piksel berishdan ehtiyot bo'lishimiz kerak endi ko'rib turadigan bo'lsak mana bu yerda ekranga sig'mayapti sakkiz yuz piksel mana bu yerda ozgina qisqartirganimizda yuqorisida mana bu yerda e'tibor qaratsana razmer ko'rsatyapti besh yuz oltmish piksel ya'ni bu degani hozirgi vaqtdagi ekranimizni razmeri besh yuz oltmish piksel lekin mana buni uzunligi nechchi edi sakkiz yuz edi yoniga chiqib ketib qolyapti ya'ni pikselda katta qiymatdagi pikselda ber, berish juda xato proyektlarda nima qilishimiz mumkin biz foizdan foydalanishimiz mumkin yokida min minw degan tushunchalar bor aytaylik Uh, mana bu narsani 100% deydigan bo'lsak ya'ni piksel o'rniga 100% ishlatadigan bo'lsak ekranni qancha katta kichik qiladigan bo'lsak ekranda qancha bo'sh joy bo'ladigan bo'lsa ana shuncha ko'rsataveradi sig'magan tekst pastga tushib ketadi foizda bersak qancha bersak pastga tushib ketaveradi endi yani, shunaqangi holatlar borki mana bu yerda e so'zlar sig'may qolyapti to'g'rimi ekran kichkina bo'lgan sari biz nima qilishimiz kerak ko'radigan bo'lsak chiziqdan ham borderdan ham tashqariga chiqib ketgan nima qilishimiz mumkin mana shu yerda max hamda min wits degan tushunchalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi ya'ni de, de de bu yerda min wis deb yozadigan bo'lsak min wi bu degani mana bu narsani qisqartirishimiz mumkin qayergacha ikki yuz pikselgacha de deb yozib de qo'ysak bo'ladi ikki yuz pikseldan u yog'iga qisqarmaydi mana buni ko'radigan bo'lsak yuqorisini qaraydigan bo'lsak ikki yuz oltmish yetti keladiganikki yuzdan keyin mana уже qisqarmayapti ikki yuz bo'yicha qolyapti ya'ni width bu minimal tenglik degani e, undan kichigiga qisqarib ketmaydi agar undan kichikga brauzer qisqaradigan bo'lsa mana bunga o'xshab scroll bar paydo bo'lib qoladi pastda ko'rayotgan mana bu qoradagi tushunarlia demak min vazifasi ekran qisqargan vaqtda ana shundan kichik bo'lib ketmasligi demak bu qachon foyda beradi qachonki biz ma'lumotlar masalan to'rtta beshta ma'lumot yonma yon joylashishi kerak edi sizlarga o'tgan darsda berilgan vazifada ham так qaysi darsdan berilgan edi uchinchidan mana bu yerda agar min wi qo'yilmasa mana shu narsaga e, ekran qisqarganida mana bu rasma mana bu tekstlar ustimiz ustiga chiqib ketib qoladi joylashish jihatida umuman tushunib bo'lmaydigan darajaga kelib qoladi shuning uchun mana bu narsa qisqarmasin faqatgina pastida min berib qo'yadigan bo'lsak mana bunga o'xshab scroll bar paydo bo'lib qoladi pastida mana bunga o'xshab tushunarlimi endi max makwi ham aytaylik ekranni hammasi kerak emas bizga qaysidir qismida de to'xtasin deydigan bo'lsak max weys bor max wes misol uchun to'rt yuz piksel deydigan bo'lsak demak bizda mana bu yergacha to'rt yuz piksel ekan ekran qancha katta qiladigan bo'lsangiz farqi yo'q maksimum buni to'rt yuz pikselda to'xtaydi lekin kichik qiladigan bo'lsangiz qisqaraveradi ikki yuz pikselgacha qisqaradi ikki yuz pikseldan keyin bu to'xtab qoladi mana scroll paydo bo'lib qoldi mana 200 pikselda to'xtagan bu bu degani mana bu konteyner 200 piksel bilan 400 piksel oralig'ida katta kichik bo'la oladi degani tushunarlimi mana shu narsa responsive xususiyatlardan bittasi endi sizlarga savol mana bu yerda yerdayuz uh, 100% o'chirib qo'ysak nima bo'ladi ekranda hozir qanaqa ko'rinishda ma'lumot ko'rsatadi hop savol bu sizgamen sizga savol beryapman siz menga savol beryapsiz menga savol bermang sizdan savol so'radim. hop maks e to'xtaydi ho'p hozir men mana shundan kichik qiladigan bo'lsam nima bo'ladi kichraydii aniqmi ikki yuz pikselda yoqda de to'xtaydi bu nimaga chunki div avtomatik tarzda o'zi default yuz foiz shuning uchun mana shu holatga ke kelyapti tushunarlimi endi shunaqangi holatlar bor max min mi berganimizdan keyin berishga ehtiyoj seziladigan jihatlari bor width o'chirilgan to'g'rimi 100%. yuz birinchi. mana bu holatda turibdi endi mana shu narsaga buni o'rab turuvchi konteynerga o'rab turuvchi konteyner bu narsani keyin display mavzusiga o'tamiz Body display flex deydigan bo'lsak buni ko'rinishi o'zgaradi faqat o'ziga kerakli joyi olib olgan agar buni ichidagi tekstni yana ham qisqartiradigan bo'lsak mana yani, bu ya'ni 400 pikselgacha kengaymagan o'zini asl holati min a turibdi o'zini asl holati hozir bu mana bu 200. ya'ni ekranni bor bo'sh joyi egallamayapti mana shu holatda ya'ni bu displey flx yoqilgan holatda hali bu narsani o'tamiz keyinchalik mana shunga o'xshagan keyslarda y yoq qo'ysak keyin oxirgacha boradi tushunarlimi biz hozir vi tushuntirayotgandik o'chiradigan bo'lsak mana shu ko'rinishda demak bu holatda yuz foiz berib qo'yishimiz farq qiladi qachonki flex o'tgan vaqtimizda bu narsani yana tushuntirib beraman demoqchi bo'lgan narsam mana bu narsa yuz foiz har doim ham biz o'ylaganchalik holat chiqarib bermaydi ho'p endi hayt ham xuddi shunaqa faqatgina mainga hayt beradigan bo'lsak hayta yuz foiz beradigan bo'lsak to'g'ri ishlamaydi hayt to'g'ri ishlamaydi emas to'g'ri ishlaydi faqatgina biz o'ylaganchalik konsepsiyada e, emas ikki yuz piksel deydigan bo'lsak mana bu ikki yuz pikselni qabul qiladi endi bu holat misol uchun kompyuter e, yoki planshet teskariga o'zgargan bo'lishi mumkin yoki mana bu ko'rinishda ma'lumot ochilgan bo'lishi mumkin shuning uchun katta kichik bo'lgan vaqtda ham bu ham katta kichik bo'ladi faqatgina biz width uzr heyte ikki yuz piksel dedikmi min width max width weam ya'ni minimum maksimum bo'lish kerak bo'lgan width desam haytn aytmoqchiman Height ham 200 piksel bo'lsin degan. bu o'zgarmaydi katta kichik qilsak endi nima qilishimiz mumkin xuddi min width, max width ga o'xshab minimum height, mana shu bo'lsin maksimum height, 300 piksel bosun. Diğer amsek. Hazır 200 piksel doğru mu? Yani bu nerede ki? Hop. Kate. 100 faiz diğer amsek. Ende tak. Ben bunu katkısı ekledik. boyaham aytib o'tdim bu qachon tushadi ya'ni hey yuz foiz bersak tushmaydi qachonki buni ichidagi ma'lumotlar ko'p bo'lsa keyin tushadi bu o'zidan o'zi tushib qolmaydi mana bu o'xshab oshab misol uchun yuzta tekst bo'ladigan bo'lsa manimcha bossa kerak uch yuz pikselgacha hop yana qo'shaylik yana ham yanham qo'ssak hop mana uch yuz pikselgacha tushgan mana bu yerda hozir chiziq mana shu yer belgilab ketaylik mana shu yergacha ho'p endi agar buni ichidagi tekst kamroq bo'ladigan bo'lsa kamaytiradiganblsak Xo'p, qildik baribir ko'p ekan endi bo'lsak, chiziq mana bu yerda edi mana bu yerga ko'tarildi ya'ni heytni i heyte buheyt to'g'ri ishlash uchun 100% to'g'ri ishlash uchun ichidagi ma'lumot ko'p bo'lishi kerak o'zidan o'zi ham 100% qiladigan bo'lsa oxirigacha tushib qolmaydi width bilan heytdag yuz foiz farqi mana shunda kimda qanaqa savol bor ulug'bek nima ekan farqi we bilan heytda 100%. <laughs> ha, ya'ni a, biz maksimum 300 pikselgacha kengaysin -e dedik to'g'rimi qachon kengayadi -e qachonki uning -e ichida -e ma'lumot bo'lsa agar ma'lumot yo'q bo'lsa ichidagi ma'lumot qancha bo'lsa demak hozir mana bu yerdan yana ma'lumot o'chirib yuboradigan bo'lsak shuncha minimum 200 piksel deganmiz, 200 pikselgacha borib qoladi mana bu yergacha 200 pikseldan kamaymaydi -e Eğer bu narsan minimum height koymasak, minimum height de kaç malumat bulsa, ana şunun için bu kalıdı. Şunu alayım. Kim de kana kasa var mı? Hop. Bu niye bir ki? Bu da. Hazır bunu ya. Yani. savol bormi endi mana shu joyda ya'ni в to'g'ridan to'g'ri mana bu yuz e, foiz yoki piksel emas boshqa ko'rinishda ham qiymat bersa bo'ladi hozir saidjon so'ragandek bu narsani hozir ko'ramiz Hop. Main main iki. Border 1 piksel. Solid, red, Hop. Endi buni width'i width hop 200 piksel. Endi zgam mana bu main ga ham yozamiz. Xo'p, endi bu yerda e, ma'lumotlar hozir tashqarida turgan ikkalasi alohida alohida to'g'rimi mana bu alohida yozilgan bu alohida yozilgan ikkalasi shuning uchun bitta liniyada turibdi ikkalasi ham 200 piksel lekin bu narsa mana bu ko'rinishga ya'ni bitta tag ikkinchi tag ichiga kirib qoladigan bo'lsa boshqacha munosabat bo'ladi mana bu holatda ko'radigan bo'lsak koa chetida ichida blu edi to'g'rimi ko'k rangda ichidagi edi lekin mana bu tashqariga chiqib ketib qolgan mana shu holatda farq qiladi nima qilishimiz mumkin hozir mana bu yerda ikki yuz pikselni o'rniga umuman olganda birinchi mana buni yozmagan taqdirimizda mana o'ziga avtomatik tarzda tushadi lekin biz width bermoqchi bo'ladigan bo'lsak mana bu yerda de aytaylik ikki yuz piksel desak ikkalasi ham 200 yuz piksel bo'lgani uchun faqatgina 1 piksel tashqariga chiqib ketyapti lekin 5 piksel deb yozib ko'rsatadigan bo'lsam farqini aniq ko'ramiz mana 5 yani piksel tashqariga chiqib ketib qolgan mana bu yerda endi Uh, biz agar bermasak avtomatik tarzda o'zini ichiga tushadi biz v bundan tashqari inherit degan meros uh, ma'lumot bera olamiz ya'ni bu inherit meros olmoq degani yuqoridagi ma'lumot ikki yuz pikselmidi mana bu ma'lumot ikki yuz piksel bilan bir xil bu degani mana bu inherit parenti ya'ni uni o'rab turuvchisi nech piksel bo'lsa ana shu narsani meros qilib olyapti degani o'zini o'rab turadigan u demak mana bu divni o'rab turadigani o'zidan bitta yuqorisidagi faqat bitta yuqorisidagi deganda noto'g'ri tushuncha bo'lib qoldi ya'ni o'rab turuvchisi desak yaxshi bo'ladi tushunarlik mana bu div mana bu main degan divni ichida de joylashgan ichida joylashdimi ota va bola parent desam otasi deb tushunindi child desam bolasi deb tushuningi demak mana bu parent otasi mana bu child bolasi ko'radigan bo'lsak mana buni raznitsa qilyapti demak inherit degani parenti nechi foiz bo'ladiganb nechi pikselmi foizmi farqi yo'q nechi bo'ladigan bo'lsa xuddi ana shu narsani kopi qilib oladi endi bu yerda yana bitta uh, xususiyat bor misol uchun calk degan metod bor ya'ni kalk bu calculation degan so'zni qisqartmasa kalkulyatsiya bor u, hisoblamoq e, ss ham shundan foydalanib ketsa bo'ladi ya'ni kalk e, inherit biz tasavvur qiling shunaqangi holatga duch kelib qoldikki otasi nechchiligini qidirib yurishimiz shart emas biz otasi nechi bo'ladigan bo'lsa ana shundan minus 5 piksel ayirib tashasin. bu degani borderni razmeri otasi nechi bo'lsa har doim ana shundan besh piksel ayirib tashlasin tushunarlimi endi ko'radigan bo'lsak mana buni ichiga tushib qoladi ya'ni mana yüz bu kalkulation ham yuzga yuz to'g'ri ishlaydi avtomatik tarzda o'zi hisoblab beradi sizlarga misol uchun ikki yuz pikseldan ikki yuzdan beshni ayirib qo'ymaydi bu yerda s rазмерlari bo'yicha ketyapti ya'ni piksel inherit foiz ham to'g'ri ishlaydi ram em hammasi ishlaydi demak 200 pikseldan 5 piksel ayirsa ham mana shu qolipga to'g'ri tushadi tushunarlimi kimda savol bor qayerga surish kerak yo'q unda sentrga e, surish uchun hozir agar ulgursak qabul qilish yaxshi bo'ladigan bo'lsa mana shu mavzudan keyinisida mana tekst degan mavzuda bor sentrga surish hozir bizda vi bilan outlaynni ko'raylik balkim vi so'zini to'xtatamiz chunki e, sizlarning holatinglar umuman talabga javob bermaydi yo'q akin boshqa tema Xo'p, savol bormi okay tushunarlian an igrushka o'yinchoqi bilasizmi rus tilida bo'ladi bundoq ichini ochaiz ndy solaverasiz ikkita bir xil igrushka bor bir xil razmerda ichiga joylab qo'ya olasizmi bir xil razmerdagi ma'lumot обязательно tashqariga chiqib qoladi to'g'rimi bir xil ikkalasi ham ikki yuz piksel bo'lgani uchun uni ichiga tushmaydi ikki yuz pikselni ichiga tushmaydi ozgina chiqib qoladi xuddi shunga o'xshab bir xil razmerdagi igruskalar bir birini ichiga tushmaslik tushmagani kabi bu ham bir xil razmerdagi ikki yuz pikseldagi ma'lumot ichmay tushmaydi shuning uchun besh border qancha bo'lsa ana shuncha tashqariga chiqib ketib qoladi nol bo'lsa shundaq ham border yo'q degandi savol bormi hop savol yo'q bo'ladigan bo'lsa menimcha vazifasi bor edi bu narsani ho'p demak max wit bilan ning farqi nimada viss va hate ishlatilishdagi inheit valuesini inherit valuesi nima va qachon ishlatiladi mana shu savollar manimcha savol balkim to'liqmasdir bu yerda ja qiyin nima ham yo'q mana shu savol ekan bu yerda vazifa bor mana shulardan bittasini hozir qilib ko'rsataman mana shu uchtasi topshiriq bo'ladi ya'ni bu yerda navigation bar deb bu yerda uchta ezample bor mana bu alohida bu alohida mana bu alohida bu narsa e, menyu bar umuman olganda navigation bar deydi atda de, de, birinchi marta o'qiyotganlar nima deb tushunishi mumkin yuqorida e, menyu qismi bo'ladi qaysi birini tanlasangiz ana shu bo'limga o'tib ketadi xuddi e, shunga o'xshaydi e, biz hozir sizlarga berilayotgan vazifa masalan o'tgan darsda bitta kichkina kardcha qilish vazifa berildi to'g'rimi ana shu narsa card deydi biz kichkina kichkina narsalarni yasab turib keyin katta narsa yasaolmaymiz shuning uchun kichkina vazifani qilish kerak kichkinasini qilolmasanglar kattasini qilolmaysizlar